Akala, ishoninglar, yangilikni zo'r nisilar yasirab yetib qo'ymasam, yuragim qaynab ketyapti. Asakamizda Axis degan o'quv markazi ochilibdi. Bu yergachi, mana-mana degan ustozlar tashrif buyuribdi, ishoninglar. Nima deyapsiz? Ma'zur so'rayapsizmi? Asakada Globus ko'ngilochar savdo majmuasining orqasida. Hey, qaysi deysiz? Baraka samovar bor-u, samovar yo'qib ketgan. Axis o'quv markazi bo'lib qolgan hozir. Bu yerda juda ham ko'p fanlar o'rgatiladi. Asosan kompyuter savodxonligi, ingliz tili, koreys tili, matematika, tarix, biologiya, kimyo. Bo'ldimi demanglar? Agarchi mana shu joyda siz 6 oydan ko'p o'qisangiz, Qirg'izistonga shuni dokumentingizni topshirib o'qishing ham kerak bo'lar ekan. Agar siz mana qilib molga o'xshab uxlab o'tiraversangiz, bu yerdan ustozlarni o'zlari haydavar ekan. Farzandim nima qilyapti ekan? Nechida keldi ekan? Nechida ketdi ekan? Kelgan bolani yozadi, ketgan vaqtida yozadi. Ishoninglar. Nima diqqat olaverasizlar? Mana shu nomerlarga telefon qilinglar, to'liq ma'lumotni o'zidan so'rab olinglar. Meni qiynamanglar, tinch qo'yinglar, bo'ldi-da endi.